Xitoyning Xiaomi texnologik giganti chorshanba kuni o'zining yangi Mi 9 smartfonini taqdim etdi. Kompaniya vakillarining ma'lum qilishicha, smartfon bozorning eng kuchli Snapdragon 855 protsessori bilan jihozlangan. Xususan, u katta hajmli operativ xotira va tengsiz kameraga ega. Buni taqdimot davomida namoyish etilgan video tasvirlar orqali ko'rish mumkin bo'ldi. Xiaomi ixlosmandlari ham hayratda. Smartfon protsessori juda ajoyib, tezkor simsiz quvvatlash tizimi, 48 megapiksellik kamera, bularning barchasi katta yangilik. Asosiysi, narxi ham ancha yaxshi, deydi Xiaomi muxlisi Li Siyang. Smartfon 26 fevral kuni sotuvga chiqarilishi kutilmoqda.